900 метров. Monaka. Odam qo'shiq ham eshitalmay qoldi. Ikki marta radarga tushgandan keyin. Radiyaga ulab qo'ydim. Radiyaga bor-ku, mana radarni. Впереди камера на 70. Onaka. Alisa chirilib gapirib ketyapti. Quloq miyani jip jutib. Hozir Guliston degan yerga Вы zakaz в зоне действия радара. Oppa, gapni gapga qo'shmaydi bu. Guliston degan Камера на 70. Guliston degan 200 метров. Voy, enang omig'a sikay, o'ch! Enangni sikay, блядь. Ko sikib yoratdi bular. Erkak kishi gapirayotganda ayol kishi ko'tini qisib tursa, kor, блядь. Hozir Guliston degan yerga, monaka, zakaz olib ketyapman Gulistonga. Endi u yoqdan zakaz bo'lib qolsa, bu нормальный bo'lardi-da. Hammaga omad. Ya'ni otni pichi-pichi qamchilayib.